Osmonning oxiri qayerda, deb so'radim bir donishmanddan. U miq etmadi. Menga juda yoqdi bu javob. Osmonning oxiri yo'q axir. Irmoqning oxiri daryo, daryoning oxiri dengiz, osmonning esa oxiri yo'q. Yo'l chetida yumalab yotgan toshni tepdim. Toshdan sado chiqmadi. Yaratganga soldim deganimi bu? Olma shoxiga osilib devorga chiqdim. To'kilgan meva qumursqalarga ermak bo'ldi. To'kilgan devor tuprog'i esa gunohimga gunoh bo'lib qo'shildi. Tunda paxsakash chol tushimga kirdi. Mening shirin uyqum buzildi. Xuddi eski devor buzilganiday. Uyquning oxirichi o'lim. O'limning esa oxiri yo'q. Bo'lsa ham hech kim unga yetgan emas. Odamning umri goho yerda yotgan qog'ozcha ham emas. Ertalab ishga ketayotib ko'rgan qog'ozingni kechda qaytishda ham ko'rishing mumkin. Ertalab ko'rgan odamni esa hamisha kechqurun ko'ravermaysan. Chumoli chumolini o'ligini tashiydi. Biya qulunidan ko'z uzmay o'tlaydi. Oqibat esa faqat odamlarda yetishmaydi. Oftob qayerga botadi deyman bobomga. Osmonning oxiriga, deydi u. Oftob osmonning oxiriga borib botmaydi, balki yig'laydi. Dunyodagi barcha yo'llarning oxiri esa yig'i. Yig'i. Umr nima? Ey odam. Umr yo'ldir bir quloch. Armon nima, ey odam? Armon ham bir ehtiyoj. Omad nima? Ey odam. Ayvondagi qaldirg'och. Orzu nima, ey odam? Ey bo'ldi. Endi qornim och. Yolg'on nima, ey odam? Yolg'on o't o'smas dala. Haq nimadir, ey odam? Haqiqat yetim bola. Sevgi nima, ey odam? Sevgiga yo'q hafsala. Baxt nimadir?